بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. Shundan 5-chi bob tavhidning tafsiri haqidagi bobni o'qitgandik. Alloh taoloning so'zini keltirdi, tavhidni haqiqati tafsirini tushuntirish uchun. Ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila robbihimul vasilata ayyuhum aqrab oyatini sharhini o'qitgandik. Shundan Allohning so'zi ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila robbihimul vasilata ayyuhum aqrab oyatida Subhana taala Alloh taolo shunda bayon qilyaptiki, mana mushriklar ular o'zlari duo qilayotgan shaxslariga o'zlari xilof qilib o'tiribdi dinida. Mana masalan aytdik-ku, nasroniylar Iso alayhissalom diniga o'zlari xilof qilib o'tiribdi-ku. Hop. Sizlar o'sha duo qilayotganlar o'zlari duo qilayotgan shaxslar robbilariga o'zlari vasilasi deb yurdi. Alloh taolo maf'ulun bihni avval keltirdi hasrni ifoda qilishlik uchun. Ya'ni yabtaguna ila robbihimul vasilata deganda vasila robbilariga vasila istab keladilar, boshqaga emas. Faqatgina Allohnigina vasila qiladilar. Allohgagina vasila istaydilar. Allohga vasila istaydi. Ya'ni Allohgagina ibodat qilib. Eng katta vasila Alloh azza va jallaga nima? Tauhid deyapti. Alloh payg'ambarlar, rasullarni shu bilan jo'natgan. Xalqni ham shu uchun yaratgan. Xalqal xalqa li ajlihi. Va min at-tawassul ilay. Allohga tavassul qilishlik ko'rinishlaridan biri asmo sifatlari bilan tavassul qilish. Allohni o'zini ism sifatlarini o'rtaga qo'yib so'rashda bu ham joiz. Masalan, Alloh taolo aytadi: "Valillahil asmaul husna fad'uhu biha." Asmaul husnalar Alloh uchundir. Shular bilan Allohga duo qilinglar. Mana Allohni o'zi buyurgan nimani vasilat qilish kerakligini. Insonlarda bir qiziqda qanoat qilish olmaydi Allohning buyrug'iga. Mana amal bilan vasila qil, asmo sifat bilan vasila qil desa qoniq qolmaydi. Yo'q, baribir shu avliyo bilan vasila qilishim kerak, pir bilan vasila qilishim kerak deb turadi. Fad'uhu biha, shu bilan duo qil mana degan. Qanday duo qilasiz asmo husna bilan? Masalan, rizq so'ramoqchisiz. Ya Razzaq urzuqni deysiz. Ya Razzaq deysiz-u, mana shu gapingiz vasila bo'ladi. Ya'ni Allohning Razzoqlik sifatini o'rtaga qo'yib so'rayapsiz. Bu masalan insonlarda ichida ham bor-da, aytdik-ku yuqorida. Erkakmisan deydi-ku. Bu nima degani? Shu erkakligini o'rtaga qo'yib, shuni qilishlikni so'rash deganidir undan. Masalan, qilgin desangiz, shuni bitta odam qilmasligi mumkin, lekin erkak bo'lsang qilasan desangiz, qiladimi? O'rtaga shuni siz erkakligini nima qilasiz? Vasila qilasiz. Alloh azza va jallaga masalan, "Ya Razzoq" desangiz, "Sen Razzoqsan, rizq bergin menga" degandek qilib Allohdan o'rtaga qo'yib so'raysiz Razzoqligini. Ana bu hamma sifatlari shunaqa. Va kama varada fil azkaril ma'sura min at-tawassul biha fi ad-da'vat. Mana asarlarda kelgan zikrlarda ham keladi. Asmo sifatlar bilan vasila qilinadi duolarda. Allohning so'zi, Rasul sallallohu alayhi vasallamning so'zlari. Allohumma deb boshlaydilar. Mana shu joydan vasila boshlandi degani. Ey Allohim deyapsiz-ku. Shu joydan vasila boshlandi. Inni as'aluka, men sendan so'rayman. Qarang, birdan hojatga o'tib ketmadi, so'rayman deb. O'zingga hamd bo'lsin, vasila degan mana bu. Hamd sanoni o'rtaga qo'yapti. La ilaha illa anta, o'zingdan o'zga iloh yo'qdir, deyapti. Mana bu ham vasila. Al-Mannan, bu ham nima? Vasila. Al-Mannan degani in'om qiluvchi. Badi'us samawati wal ard, osmonlar va yerni badi' degan yo'qdan bor qiluvchi. Yo'qdan bor qiluvchi. Bu ham asmo sifat bilan vasila qilish. Ya zal jalali val ikrom. Bu ham asmo sifat bilan vasila qilish. Mana shuncha narsani o'rtaga qo'yaptimi? Keyin so'raydi maqsadi nima. Lekin mana bu duolari. Allohumma deb boshlagan. Inni as'aluki bi annaka antalloh la ilaha illa ant. Allohni o'zidan boshqa iloh yo'qligi tauhidni vasila qilyaptimi? Al ahadus samad ismlarini vasila qilyapti. Allazi lam yalid va lam yulad sifatlarini vasila qilyapti. Tug'magan, tug'ilmagan. Valam yakullahu kufuvan ahad. Bu ham sifati. Hech kimsa unga teng bo'lmagan. Va bundan boshqa bir qancha solih amallar bor. Solih xolis amallar
ana unga shirk aralashmagan. Lam yashubha shirkun. Ya'ni shirk aralashmagan mana shunaqa amallar bilan vasiyla qilgan. Hop, mana bunga o'xshagan duolar ko'p. Masalan, Allohumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak, samaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw sa'tata bihi fi 'ilmil ghaibi 'indak. Shuncha ism sifatlar bilan vasiyla qilib endi maqsadga o'tganlar. Antaj ala al-Qur'an al-Azim rabi'a qalbi wa jala'a hammi wa zahaba huzni deb shu duoda keyin kelgan. Fattabassul ilallohi wa bima yuhibbu wa yarda. Alloh taologa vasiyat qilish demak, Alloh yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan narsalar bilan bo'ladi. Alloh yomon ko'rgan, Alloh qarshi bo'lgan narsalar bilan bo'lmaydi. Masalan, o'rtaga shirik qilinishini Alloh xohlamadimi? Tamam, uni o'rtaga qo'yib vasiyat qilinmaydi. Hop, mina shirki allazi nazaha nafsuhu an. Bu Alloh o'zini pok degan shirkdan bo'ladi deb. Subhanallohi amma yushrikun degan. Odamlar shirk keltiradigan narsalardan Alloh pokdir. Va yana aytadi, subhanallohi va ma ana minal mushrikin degan. Alloh pokdir, men mushriklardan emasman degan. Va yana aytadi, o'rtada shafoatchi qilgan kishilarga inkor qiladi. Qul, ayting mana. Atunabbiuna Alloh bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhana wa ta'ala amma yushrikun. Mushriklar haligi o'rtaga but sanamlarni qo'ygan-ku. Shunda Alloh taolo ularga rad qilganda, sizlar Allohga nima osmonlar va yerda bir bilmay qolgan narsasini xabar qilyapsizlarmi nima? Ya'ni o'rtada vasiyat qilishga yaroqlik bir zotlar bo'lsa, Allohning o'zi aytarmidi shuni? Mana shu bir katta, ya'ni bir sharafli narsa shu. Shuni o'rtaga qo'yinglar men bilan degan bo'lardi-da. Yo'q, shunday demadimi? Endi bu odam o'rtaga chiqib qolib, falon narsa vasiylar, falon narsa vasiylar dursa, xuddiki Allohga o'rgatayotgandek bo'lib qoladi. Osmonlar va yerda ichidagi Alloh bilmay qolgan shuni vasiylar bo'lishligini, u esa unga kelib, shuni go'yoki o'rgatayapti. Shunaqa bo'lib qoladi. Men perdi o'rtaga qo'yaman. Subhana poktur degan ta'ala oliydir. Ular chekeltirayotgan narsalaridan deydi. Bunga o'xshagan oyatlar Qur'onda ko'p. Alloh bandalarini ibodatni unga xolis qilishlikka buyurgan. O'zidan boshqaga ibodat qilishdan qaytaradi, deyapdi. Va o'zidan boshqani buyuklashdan qaytaradi va uqubatini buyuklashdan boshqani uqubatini buyuklashdan ham qaytaradi. Ya'ni boshqadan qo'rqishlikdan-da, Allohdan emas, boshqadan qo'rqishlikdan. Kama jara alal umamil mukazzibati lirrusuli fima ja'uhum bihi min at-tauhid va nahyi an-shirk. Mana payg'ambarlar tauhid va shirkni nafi qilib kelganda ummatlar ularni yolg'onga chiqarib, shunaqa narsalardan vasiyat qilishgan. Ummatlar qabul qilishmagan. Alloh ularga shunda mana azoblarni tushirgan, deb. Nuh qavmi, Ot qavmi, Samud qavmi o'shanga o'xshaganlar. Ular payg'ambarlarga osiy bo'lgan, buyruqlarda tavhidda osiy bo'lgan, shirkni yopishib bo'lgan. Nuh alayhissalomga aytishgan: "Man naraka tabaka illa alladina hum aroziluna badiyar ro'y." Subhanalloh, bu ana shu oyat har zamondagi haq ahli bilan botil ahlini ajratib qo'yadi. Hozir odamlar masalan bir haq ahli bilan botil ahlini taqqoslamoqchi bo'lsa, mana shunaqa qilar. Qani Nuh alayhissalomga nima degan odamlar? Sen nohaqsan degan. Nega desa, chunki senga ergashganlarni qarasak, bari razil odamlar, badiyar ro'y degani fikr qarashi sodda odamlar degan. Badiyar ro'y degan. Fikr qarashi sodda odamlar. Ya'ni hozir ham shunaqa deyapti-ki, masalan, sodda odamlarni aldab yuribsan, sodda odamlarni aldab olib ketyapti, sodda odamlarni aldab adashtiryapti, o'ziga qaratyapti degan gaplarni odamlar gapirib yuradi-da. Yoki masalan, o'sha jihod jamoatlariga qo'shib qolgan odamlar bo'lsa, bari bular o'zi qochgan piskanlar, borarga joy topolmagandan o'sha yerga ketgan bular hammasi o'zi. Aroziluna qarang qasanglar deydi-da, ya'ni. Ana shu bilan bu da'vo o'shanda ham bo'lgan-da mana. Nuh alayhissalom zamoniga necha ming yillar o'tib ketdi. O'shanda ham xuddi shu da'vo bilan sen nohaqsan degan. Aroziluna eng bo'lmag'ur odamlar senga ergashyapti degan. Badiyar ro'y. Xo'p, vaqolu lihud. Aslida Hiroqla aytgan-u, hum atba'ul anbiya. Ibn Abbos hadisida kelyapti, Imom Buxoriyda. Aslida shunaqangi odamlar ko'rinadi, arozil ko'ringanlar, hech bir bo'lmag'irdek, bechoradek ko'ringanlar, anbiyolarga ergashadiganlar shular bo'lar o'zi degan. Hudga aytishgan, Hud alayhissalomga, "Majitna bi bayyina." Sen bizga biror bir ochiq dalil keltira olmading deyishgan. Odamda shunaqada, hali u dalil kuchli bo'lsa, nihoyatda ko'rmay qoladi, keyin tushunarsiz dalil deydi. Ko'rshapalakka o'xshaydi.
Kurşepelik ne ki kiş kuzun üçerde kündüz üç olmaydı. Kurşepelik gidip ne ki kurşepelik. Kuzu var onu kuradı o. Fakat kuzu şu derecede zayıf ki yorulu küçlü buzu kur bu kuladı. Yorulu küçlü buzu kurmayan kuladı kuzu. Çünkü kündüzü kur buladı o. Keçes yorulu yok o. Çünkü kuzu kiş kurun işleydi onu. Kuzu kaçan işleydi? Kiş kurun işleydi. Odamlara menşinlikle kurşepelik yokuşa koyan da dalil küçlü buzu kurmayan kuladı. Dalilmez ki bu. Hani dalil bitirir buradı. Hayır, bu makul kalan kazanı gapni gapirsangiz dalilni bu o'ylaydi. Chunki bu o'sha qalb ko'zi ko'r bo'lib ketganidan da bu alomati. Qalb ko'zi ko'r bo'lib ketganidan dalilda hali ko'rshapirakka o'xshab ko'ra olmaydida, zulmatda yashasa go'yoki ana shu haqiqiy o'l deb yashab yuraveradi. Majitana bi bayna. Endi payg'ambardan kuchli kim dalil keltira aslida? Payg'ambarga aytayaptiki, yo'q dalil keltira olmading deyapti. Majitana bi bayna. Va ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik. Seni gapingni deb biz olahalarimizni tark qilmaymiz deyapti. وما نحن لك بمؤمنين سنگ بار ایمان کلتر میمز خب الایات مشنق آیاتلر بار منا وقالوا لصالح صالح علیه السلام گچکن قد كنت فينا مرجوا قبل هذا بوندا اولدن بیزده ایچیمیزده بیر امید قیلینادیگان آدامی دین دیگان نیمه بولدی سنگه دیگنده اینه دین مانا بو دلیلکی پیغمبرلر قومونگه کلیشدن اولدن همه بیر الله اولارده شونا حق قویگانکی همه پیغمبرلر قومونین ایچیده اونقین کذاب متهم آدم بولیب تانیلمگان هممسی یخشی آدم بولیب تانیلگان Nima ajratgan ular qavmidan? Haq. Haq ajratgan. Shuning uchun hozirgi odamlar mana shu narsani fitna deb o'ylaydi. Aslida shuni qilmasligi fitna. Hozir aytayapti-ku masalan, haqni yoshirsangizda hammani atrofiga tudirib yuraversangiz, go'yoki siz hikmatli odamsiz, haligi tajriba bo'lgan odamsiz, go'yoki ummatni birlashtiryapsiz, shunaqa deydida. Ha payg'ambarga kelishdan oldin mana mushrik qavm hammasi zo'r odamsan deb yurardi. Nega payg'ambarlar yomon ko'p qolishdi? Nima sabab ajralindi? Haq sababmi? Endi bu o'sha payg'ambarlar yo'li shu, yaxshi odam bo'lib yuraveradi, lekin haq kelgandan keyin iloji yo'q, ajraladi. Mana eng yaxshi odam bo'lmang, baribir haq odamlarni ajratadi. Qanchalik yaxshi odam bo'lsangiz ham, haq odamlarni ajratadi. Va man nahnu bi qad kunta fina marjuman qabla hadza deya. Bundan oldin bizni ichimizda bir umid qilinadigan odam eding. Nima bo'ldi senga deganda? Atanhana an na'buda ma ya'budu abauna. Xo'sh, ota bobolarimiz ibodat qilib kelgan narsalarni ibodat qilishdan sen bizni qaytarasanmi degan. Xuddi shu da'vo, shu da'vo. Ota bobomizdan qolgan mazhabdan qaytarasanmi deyapti hozir. Xuddi shu narsa-da yana. Shuncha ota bobomiz adashib yurganmi deydi. Aslida bu Fir'avnni ham hujjati dedik-ku biz. Fir'avn ham shunaqa deganda, balul qurunil ula nima bo'lgan shuncha odam adashib yuribdimi? Shuncha odam deydi. Lekin Shuayb alayhisolamga aytgan asalovatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Sen shu namozlaring biz ota bobolarimiz ibodat qilib kelgan narsani tark qilishga buyurar ekanmi degan. Endi namoz xon bo'lib qolib dedi-yu. Shuncha ota bobomiz qilib kelgan ishni hammasini zalolat dedingmi deydi ya'ni. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha yoki o'zimiz molimizda o'zimiz xohlagan narsani qilishimizdan bizni qaytarib qolar ekanmi endi degan. Ya'ni hali o'zimni molim nima qilaman? Xohlasam yeyman, xohlasam ichaman. Xohlasam fahsh qilaman, o'zim topganman deydi-yu. Agar zakot bersangiz, nimaga men o'zim molim zakotni berishim kerak deydi. Nimaga kim xo'jayin menga deydi. Mana shunaqa deganda, o'zimiz topgan molimizda o'zimiz xo'jayin bo'la olmaskanmizmi endi biz? Sen endi namozingni o'qib degan. Hop, aytdik-ku kecha bir kishi chiqib olib aroq ichibdi ekan. Ha, harom desa, Alloh yaratgan, shuning uchun harom. Qanday harom bo'ladi? Alloh yaratgan bo'lsa nimaga harom bo'ladi ekan? Aroqni Alloh yaratganmi? Endi aslida nisbat berilmaydi bunaqa harom narsalar, lekin xo'p, baribir yaratganmi Alloh? Alloh yaratgan. Endi shunaqa desak, endi hali nima deyishni bilmay qoldik, deyapti. O'shunga aytish kerak-da, tualetga kirib sidigingni ham ichib chiq unda, Alloh yaratgan o'shani ham. To'g'rimi? Kim yaratgan uni? Axlatingni ham yib chiq kirib. Alloh yaratgan uni ham. Ha, bu qarang-da, o'zicha aqllilik qilganda endi u yerda, "Ha, mana jim qildim hammani." Alloh yaratganmi? Alloh yaratgan bo'lsa nimaga ichish mumkin emas? Ha, ichib chiqdi unda kirib. Alloh yaratgan uni. Ha, shunaqa bir aqllilik qilishyapti. Mana bu yerda ham shunaqa qilishyapti-da, o'zimiz topgan molimiz. Qanaqa o'z topgan? Aslida Alloh bergan unga molni ya'ni. Fatadabbar ma qassalloh taolo fi kitobihi deb. Mana Alloh taolaning kitobida qissa qilib aytgan narsalar, shuni tadabbur qiling, payg'ambarlar ana shunga da'vat qilgan. Va ma awqa'a biman asohum. Ana shu osiylarga shunaqangi narsalarni uqubatlarni tushirgan. Alloh taolo har qanday mushrikka qiyomat kuniga qadar keladigan har qanday mushrikka hujjat qoyim qilgan payg'ambarlar bilan. Amma ma warada fi ma'na al-aya an ibn mas'ud. Ya'ni oyatni ma'nosiga kelgan ekan ibn mas'uddan. Jinlardan bo'lgan kishilar ularga sig'inishardi.
müşriklerde cinlerge sığınışardı. Cinler Müslüman bugün şunda. Bir rivayette ki yani insanlardan bugün kişiler, cinlerden bugün kişilerge sığınardı. Şimdi cinler Müslüman bugün, bunlar her yem dinini tutuyordu. O şeyler hakikaten çıkıyor. O da kendilerine sayıttı ki o ayetti. Kultu ve hada la yukhalifu ma taqaddam. Bu ayet o şeyler hakikaten çıkanligi bu yukarıda bize etken gafirlere ki tizkere çıkmaydı diye yaptı. Yani harekide al-ibra bi umumi lafz dedi ki o. Şariyette itibarda biz nemege karatamız? Lafzlarda umumiliğe karatamız. Kim torsu çıkanligiye gelemez. Çünkü ayet hüccet diye yaptı. Her kendi Allah bilen koşup başka valige sığınsa. Allah'ın avliyaları mı, avvalgi mi, ahirgi mi, kim gibi olsa ham. Sığınsa, o şey hükümge çüşerdi diye. Şeyh-i İslam Teymi Rahimahullah Teala etken ekeller ayette, bana bu sözler hemmesi hak diyen. Yani, cinge sığıngellerge mi çüşerdi, İsa'ya sığıngellerge mi çüşerdi o ayet, peygamberge sığıngellerge mi, avliyaya sığıngellerge mi, hemmesi ki çüşerdi diyen. Hemme Allah'a koşup bir abid bir nesani mabud kısa, o şey ayet hükümge çüşerdi diyen. Malaikaga sig'inyaptimi, jinga sig'inyaptimi, bashaga sig'inyaptimi, hammasiga o'sha oyat tushadi. Qaysi oyat? Sizlar o'sha sig'inayotgan narsalarning o'zlari Allohga sig'inib yuribdi degan yuqoridagi oyat ya'ni. Ha, bu oyat nechinchi? Isro surasidagi 57-chi oyat mana. Ha, qawluhu va iz qala Ibrohimu li abihi va qomihi yuqorida matnda aytayapti ya'ni innani bara'un mimma ta'budun. Islang İbrahim otasi va qavmiga aytgan edi. Otasiga ham, qavmiga ham. Albatta men sizlar ibodat qilayotgan narsalardan baroat e'lon qildim degan. Otasi va qavmiga aytdi ham. Illallazi fatarani, illo meni yaratgan zot, ya'ni undan baroat e'lon qilmayman. Chunki ular Ibrohim alayhisalomning qavmidagi insonlar but sanamlarni vasila qilib kimga sig'inardi? Allohga sig'inardi. Hozir men sizlar ibodat qilayotgan hamma narsadan baroat e'lon qildim deyorsa, ha, bu Allohdan baroat e'lon qilinmagan deb qo'yadi, to'g'rimi? Alloh kim sig'inyapti o'zicha? Shuning uchun nima deyapti? Yo, illo men yaratgan zotimga sig'inaveraman deyapti-da. Baroat e'lon qilin degan hech kimga sig'inmayman degani emas. Yaratgan zotimga sig'inaveraman. Uni o'zi meni yo'liga boshlaydi deyapti. Sayahdin. Va ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Odamlar shu qaytishi uchun o'zining ortidan boqiy kalima qildi shuni. Ibrohim alayhisalom. Ya'ni hozirgacha mana baroat e'lon qildi, baroat e'lon qildi deb kelamizmi? Ibrohim alayhissalom ortida, o'zlaridan ortida shu kalomini boqiy kalom qildi-da mana. Qiyomatga qadar mana shu kalomini boqiy kalom qildi, shunga qaytishlari uchun. Ya'ni odamlar shu ma'noga qaytish kerak degan. Shirk ahlidan baroat e'lon qilish ma'nosiga. Xo'p, al-kalima hiya la ilaha illalloh bi ijma'i ahli ilm. Endi shundan baqiya deyishga dalil chiqadimi? Baqiya deyishga dalil chiqadimi? Dalil bor u masalalarga ham. Faqat endi bu masalada odamlar o'rtasida ixtilof chiqaradi. Bu ko'pincha shunaqa gap ixtilof chiqarishga sabab bo'lyapti. Shuning uchun bu aytilmagani yaxshi. Ya'ni go'yoki ha? Yo, bu men o'zim aytayapman. Ya'ni shu shunga o'xshagan dalillar bor. Ya'ni tavhid kalimasi boqiy deyaptimi Alloh taolo? Ya'ni shuning uchun ham haq yo'lda boqiy deyish bor, lekin o'sha shaxslar o'zini boqiy deyishligi ana bunda bu shunchaki bir tajovuz bo'lib qoladi. Ya'ni ishlarga rad kelganda, tajovuz yiqilib yo'q bo'lib ketasizlar deganiga. Xo'p, al-kalima hiya la ilaha illalloh bi ijma'i ahli ilm. Xo'p, demak kalima la ilaha illalloh kalimasi, boqiy kalima dedi-yu. Shu boqiy kalima nima u? La ilaha illalloh kalimasi. Halil alayhissalom shuni boshqacha ma'noda tushuntiryaptilar-da faqat. Allazi urida biha wudi'at laha lahu shu kalimani o'zini haqiqiy iroda qilingan ma'nosi haqiqiy qo'yilgan ma'nosida tushunyapti-da manfiyni mana bu bilan tafsir qilyapti. Inni baro'u mimma ta'budun degani la ilaha deganimi? Mana shunaqa tafsir qilyapti. Moshida Ibrohim alayhissalom o'zini qavmida tushuntiryapti-da tilida. Illallazi fatoroni nima degani? Illalloh degani. Ya'ni demak innani baro'u mimma ta'budun bilan illallazi fatoroni nima degani? La ilaha illalloh degan. Mana bu qomun tilida tushuntirdi-da Ibrohim alayhissalom mana shuni. Innani baro'u mimma ta'budun abbara amma asbatathu kalima isbot qilgan illalloh degan joyini illallazi fatoroni deb Ibrohim alayhissalom tushirdi mana. Shuning uchun ham aytdik-ku bitta odam hozir la ilaha illalloh deb arabcha aytishni bilmasa. Lekin aytsaki, haqiqatda Allohdan o'zga haq iloh yo'q, men shu zotgagina sig'inaman, shu zotnigina yaxshi ko'raman, shu zotgagina itoat qilaman, bo'ysunaman, boshqani shirik qilmayman desa, lekin umrida arabcha qilib la ilaha illalloh demagan, musulmon o'sha odam deyiladi. Chunki o'sha ma'noni aytib o'tiribdi-da mana.
Mana o'sha Ibrohim alayhissalom hol shunaqa deyapti-ki mana. Innani bara'un mimma tushrikun mimma ta'budun illa allazi fatarani deyapti. Xuddi shu ma'no aytilib turibdi ya'ni. O'zi aslida chunki oldingi ummatlarda Ibrohim alayhissalom arab bo'lmagan. Arabcha aytmaganda u kaliman. Shu ma'nosini aytishgan ular hammasi. Ular arab bo'lmagan o'zlari. Va nafaha an kulli ma siwa bi bara'atihi min zalik. Mana shundan baro'at qilib, har qanday narsani nafi qildi. Na qadar bu kalimani yaxshi tafsir qildi deyapti mana. Hozir o'tirib olib odamlar shu kalimani o'zining lafzinigina aytishni o'rgatishga harakat qilishadi-da, yo'g'aligi la ilaha deganda tajvid bilan aytishga, uni bilan aytishga, uni ma'nosini o'rgatsangiz, u tajvidni bilmasa ham musulmon u. Agar o'shani ma'nosini bilsa. Haligi Xolid ibn Valid qissasida o'tdi-ku, sobana, sobana deganda musulmon edi o'shalar, to'g'rimi? Qaytdik, qaytdik degandi. La ilaha illalloh ham degani yo'q, Muhammad rasululloh ham. Sobana, sobana qaytdik. Nimadan qaytdik? O'sha kufrdan, shirkdan qaytdik, tamom islomga qaytdik demoqchi edi. Shu bilan musulmon degani o'shalardi. Aynan zohir lafzigagina e'tiborni qaratib, bu ma'noni unutmaslik kerak ekan. Qala al-Imad ibn Kasir fi qawlihi ta'ala. Ibn Kasir aytadi, ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibih deganda, shu kalimani, ya'ni Allohgagina yolg'iz ibodat qilish sherigi yo'qligi va undan boshqa but sanamlardan voz kechish, xola nima degani? Voz kechish. Xulu deydi-yu. Shu voz kechishlikni ana shu boqiy kalima la ilaha illallohni shu ortidan qoldirdi bu inson. Ja'alaha fi zurriyatihi deydi. Zurriyatida qoldirdi shuni. U kishiga iqtido qilishadi. Alloh hidoyat qilgan kishilar Ibrohim alayhissalom zurriyatdan chiqqanlar va boshqalar la'allahum yaj'una ilayha shunga qaytishadi ya'ni. Qala Ikrima va Mujahid va Dhahhak va Qatada va Suddi va g'ayruhum fi qawlihi va ja'alaha kalimatan baqiyatan degan so'zida fi aqibi aytgan ekanki la ilaha illallohni o'zidan keyin boqiy kalima qildi Ibrohim alayhissalom. Ya'ni Ibrohim alayhissalom la ilaha illalloh demadi aynan, lekin nima dedi? Innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani dedi-yu. Ana shu ma'no la ilaha illallohda. La ilaha illalloh ma'nosi. Zurriyatida u kishini shuni aytadigan kishilar qoldi deyapti. Alloh alam, shu yerda to'xtaymiz. Keyingi oyat Yahud nasroniylar o'zlarining olimlarini Allohni qo'yib rob qilib olganligi.